Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Mana kislorodli balon, bu oddiy prostoy kislorodli balonni olsanglar ham bo'ladi. Mana bizning holatda hozir bu sal yevropeyskiy kislorodli balon bo'lganligi uchun bu rossiyskiy reduktor deyiladi. Reduktor tushmadi, bir-biriga tushmaganligi uchun men bunda o'rtada perexodni yasattirdim. To'kirga olib borib perexodni yasattirdim. Lekin bunaqa reduktor, mana 250 ming so'm turadi bu reduktor. Oddiy kislorodli balonga tushadi, primoy tushadi. Kislorodli balon deganda tushunsanglar kerak, oddiy ana avtogenchilarni kislorodli baloni bor, anaqa qiladigan, svarchiklarniki. O'shanga primoy tushadi. Shunaqa kislorodli balon topinglar, harakat qilib shunaqa kislorodli balon topasizlar-da. Mana bunaqa reduktordan 250 ming, 300 ming atrofida turadi. Men buni 250 mingga oldim. Narxini ancha tushirib berishdi. Alhamdulillah, bizning holatda hozir sharoitni tushunib 300 ming, 350 ming sotyapmiz deyishdi. 250 mingga oling deyishdi. Xullas 250 mingga oldim bu reduktorni. Latunni reduktor. Bu reduktor endi nima endi? Men davleniyani ko'rsatib turadi bu. Bu buni ichidagi davleniyani ko'rsatadi. Balonning ichidagi davleniyani. Bu hozir bu yerda mana qanaqa ko'rinmoqdimi? Так, mana 2 atmosfera berilyapti hozir. Qayerga beriladi? Bu mana oddiy betdan chiqib, mana regulirovka qilinadi. Ya'ni mana o'chdi. Mana yondi. Ozgina burasi o'chadi, yonadi. Xo'p. Bu havoni baklashkaga, mana oddiy 5 litrli baklashkaga yoki 10 litrli baklashkaga bir yo'da mana kiryapti. Bu suvgacha tushadi borib, suvda qaynatib turadi. Tepasida mana mana bu suvga tegmaydi bu shlanka. Kirish, chiqish. Chiqishi o'sha uvlajnyonniy havoni tortib, mana bu onamlarni mana hozir burnilariga tiqib qo'yganman spetsialni. Buni aptekada, любой aptekada sotadim va burunga tiqib qo'yadigan shlanka, oddiy shlanka. Bo'ldi, obichniy narsa mana mana shu kislorod. Oddiy narsa. Faqat men bitta havo chiqish kerak emas, hech qatidan men buni anaqalar bilan qildim, men bu ketishadi mana shuni. Mana mana bunaqa narsa, mana mana bunaqa klay, mana bunaqa narsalar bor. Buni любой mamchi qo'stavarda sotsa kerak. Mana shunaqa narsa bilan yopishtirib qo'ydim, shu havo chiqmasligi uchun. Shu mashaq qilib lichini qo'yamiz. Do etib buni olib kelishimdan oldin mana mana bunaqa podushkalar olib, mana shunaqa podushkalarda kislorod beryotdik onamlarga. Balnitsada olib qolmadi, balnitsaga bordik. Balnitsada biron bitta balnitsa olib qolmadi, o'shaning uchun uyda lichini qilishga majburmiz. O'zim borsam ham olib qolmadi birinchi ko'rbanlitsada. Skoriy ham chaqirdik, keldi, qaytib ketdi, qochib ketdi. 10:03 ga qildik. Hozir boradi, hozir boradi. Qildi mana 2 kundan beri kelmadi. Oxiri majbur. Yaxshi pulmonolog bor, alhamdulillah, Alloh uchun ishlashyapti birodarlar. Pulmonologlar Telegram orqali nazначение qilib turishdi.